Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Mana navbatdagi klientimiz televizor olib kelgan. Bunda aybi ko'rsatmayapti. Hozir buni tekshirib, diagnoz qo'yamiz. Qani ketdik. Avvalambor televizorimizni orqa qismini yechib olamiz va orqa qismini diagnoz qilib tekshiramiz. I'll say whatever you want, let you walk into my heart if you want to. You can ask anything, no walls between us, ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. You can ask anything, no walls between us, ain't no mess. Mana ochib oldik. Endi ko'ramiz. Vizualni ko'rib platani. Holat yaxshi bo'lsa, hozir platlar ishdan qilib ko'rinmoqda. Biz diagnostika qo'yganmiz. Diagnostikamizni aniqlashib, Platada defekt ko'rinmadi. Hamma anaqalari yaxshi ko'rinishda ishlayapti. Endi подсветки qismini tekshiramiz. Buning uchun ramkasini, filtrlarini va ekranni yechamiz. Mana подсветкаlarni ko'rishingiz mumkin. Endi buni tekshiramiz. led tester orqali подсветкаlarimizni tekshiramiz. Canım var. TV bu kuygan. Tekshirganimizda подсветка kuygan ekan. Mana yengilarini endi almashtirish jarayonini boshlaymiz.
Mana televizorimiz ham tayyor bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin. O'zingiz baho bering. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib qo'yinglar. Sizlar bilan Texnohaus jamoasi bo'ldi.